Ko'kariz qaynonamdan bodring va muzdan tayyorlanadigan ajoyib кукси retsepti. Buning uchun bizga muz bilan bodring kerak bo'ladi, xolos. Bitta katta bodringni соломка qilib to'g'rab chiqamiz va achchiqqina qalampirimizdan ham ozgina qo'shib olsak, juda ham mazali chiqadi. Bitta katta bodringga bir qoshiq tuz va 1,5 qoshiq shakar solamiz. Bu ovqatni ta'mini shirin qiladigan narsa bu уксус. Уксус dan 5 qoshiq solamiz. Ta'bga qarab sizlar ko'proq yoki kamroq solishingiz mumkin. Va albatta maydalangan чеснок dan yarim qoshiq va 2 qoshiq qovurilgan kunjutni qo'lda yaxshilab ezib solvoramiz. Yaxshilab aralashtirib olganimizdan keyin 500 ml suv solib, yana qovurilgan kunjutdan ozgina qo'shib yuboramiz. Shundan keyin suvini ichib ko'ring, agar tuzi yoki уксус i kam bo'lsa, yana ozroq qo'shishingiz mumkin. Кукси ga solinadigan vermishelimizni alohida yaxshilab qaynatib olamiz. Xuddi shunaqa emas, siz xohlagan vermishelingizni solishingiz mumkin. Bir marta qaynab chiqqandan keyin muzdek suv solsangiz, vermishelingiz juda ham mazali bo'lib chiqar ekan. Yana bir marta qaynatib olgandan keyin muzdek suvda yaxshilab chayqab olamiz. Shu bilan vermishelni alohida idishga solib, ustiga ozroq muzdan qo'shib va tayyor bo'lgan bulyonimizni sovoramiz. Issiq havoda juda ham zo'r ketadi. Yoqimli ishtaha.